Eyo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Maksimjon. Bugun biz mana do'stim bilan shu orolchada выживание qilamiz. Bu выживание oddiy emas. Qani do'stim, salomlashib qo'y. Kechi. Sherik. Bu yoqqa kel. Sherik. Qayerga yo'qolding? Uyni qurganimiz videoga tushmay qolibdi. Bu uyni rosa mashaqqat bilan qurdik. Qani? Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan har doimgidek Mustafa. Bugun biz shu videoda выживание qilamiz. Bu orolchada biz 100 kun yashashga harakat qilamiz. Bu выживание oddiy emas. Qaysidir orolchada orqamizda orol bor ekan, do'stim, qaragin. Ha, sendan oldin ko'rganman. Bu orolchada nima borligini ko'rish kerak. Hoziroq. 3 kishi bo'lganda juda ham zo'r bo'lardi. Hoy, bizni serverimizga kimdir kirdi. Nima? Kimdir kirdi? Steam? Herobrine emasmikin? Yurchi, tekshiraylik. Voy, urmang, urmang, urmang. Qoch, qoch, qoch. Maksim, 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 qoch, qoch, qoch. Urmang. Urmang, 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 ey. Urmang, urmang. Bizga подписка bosganmisiz? Meldos PB yoki Maxcraft kanaliga. Zombi ekan bu aka. O'zbek bo'lsangiz 2 marta sakrang. Qani sakra! Sakra! Urmang, urmang, jonim oz qoldi. Jonim oz, o'ldim. Shu begonalar serverga kirmasa. Mening narsalarim qayerga qoldi endi? Mayli, boshqatdan daraxt chopamiz. Ketdi. Qani, qani, tezroq, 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 tezroq. Bu videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun shu videoga vaqt 3 ta like kerak va ikkinchi qism chiqadi. Agar ikkinchi qism tezroq chiqishi uchun esa tezroq like bosing. Men kutyapman, like bosing. Xuddi Mustafa aytganidek, videoga like va podpiska bosish esingizdan chiqmasin. Mustafani ham kanaliga podpiska bosib qo'ying. Ha, meni ham kanalim bor, menga ham podpiska bosing. U kanalda ham videolar chiqadi. Qani bo'lmasam ketdik. Kalab, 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 kavlab. Mening kanalimda juda ham zo'r shortslar bor. Ha, uning kanalida faqat ko'proq shorts. Menikida esa bitta ikkita video bor. Ha, meni ikkinchi kanalim ham bor. Uning nomi Meldos PB. Yo'q, Meldos PBdan ko'ra Mustafa yaxshi. Fuq qo'yibsan, sherik. Kel, urushmay qo'ya qolaylik. Uchinchi urmayaptimi seni? Ha, eshitilmayapti ovozing, sherik. Ha, uryapti. Ha, chiqib ketdi. Qani ketdik, o'zimiz o'ynaganimiz yaxshi. Voy, yana qaytib kiribdi. Meni urmang, urmang, tosh. Yaxshi, rahmat. Men toshli narsalar yasashim kerak. Shu videoga kelganimda tilim kelishmaydi. Qoch! Nimaga menga qoch deyverasan? O'zing qilishni bilmaysanmi? Ay, sherik, jim bo'ldi. Nimalar quraverasan? Shu pechka. O'zingcha nima qilyapsan? Devanda sakrayapman. O'tiribman. Hop, nima qilsak bo'ladi? Narigi orolchaga borib ko'ramizmi? Uchinchi nima qilyapti ekan, uchinchi? Uchinchini bilmadim nima qilayotganini, lekin biz video olyapmiz. Do'stimga prank qilamiz. Nega oldin qorong'ilashdi? Bilmadim. Voy, yer emas. Kimdir blok qo'yib Men qo'yganim yo'q. Lopatka yasab olay, hozir chiqaman. Albatta sen qo'ygansan-da. Bu yoqqa kel, yaramas. Ketdik, kema yasadik. Kema yasadim men ham. Uxlashimiz kerak. Urmang uchinchi. Hoy, urma! Nimaga urasan? Axir u biz bilan ham o'ynamoqchi edi. Endi men 3 kishilik narsa yasagan edim. Uf. Ketdik, narigi orolga boramiz. Urushma, urma meni, urma! Voy, urushmanglar, meni jonim yarimta, ovqat kerak. Hech kimda ovqat yo'q. Urushmanglar. Urushmanglar. Ana, uchinchi ketdi. Endi maza qilib o'zimiz выживание qilamiz. Sherik, nega sen Mustafa deb nikingni qo'ymagansan, Steve? Senga nima? Kech ham tushdi. Uxlash kerak, Sherik. Yoki yur. Ularni oroliga boraylikchi. Nima bor ekan? Men ketyapman. Ertalab borarmiz, Sherik. Kel, uxlaylik. Ke! Hozir ketyapman. Oldinga kel, zombilar bor, yordam ber. Aa! Aa! Meni o'ldirishdi. Ur hammasini, ur. O'l, jinni nega toshning ichiga berkinib olding? Qoch! Meni uryapti. Uyga kir. Uyga kela qol. Men uydaman. Sen tezroq kel. Hozir ketyapman. Uyga. Eshikni och. Ketyapman. Qasdimni olaman sendan sherigim uchun. Ha, seni qasdingga ertaroq kelmaysanmi? Men hammasini o'ldirib oldim. Bloklarni sen qo'yding? Albatta, axir men haqiqiy Minecrafterman. Blok ustida yura olaman. Ha, hamma ham blok ustida yura oladi. Menga farqi yo'q. Kel, uxlaymiz. Hozir, mana ketyapman. Hozir uyga kiraman. Bu yerda anchagina zombilar bor ekan. Ketyapman. Voy, yotib olganimdan bezib yetdi. Yaxshi dam ol, sen ham. Ertalab tushibdi, tur, ketdik. Hozir nima qilamiz? Nima qilamiz hozir? Nima qilamiz? Sekinroq gapir. Ketdik, ularni orolchasiga boramiz. U yerda nima bor ekan? Xavfli bo'lishi mumkin. Qo'lingga qilich ol, do'stim. Zombilar ko'rayapti. Menga ham ko'rindi zombi. Piglinlarmi bular? Ha, bu zombilar. Bizni oroldan ketish. Ket bizni oroldan. Voydod, meni kafamga o'ldirib oldi. Voydod, voydod. Voydod, o'ldirib qo'ydi. Ketdik, ketdik, qoch, orqaga qayt. Qoch, uyimizga kela qol. Men uyimizga qaytdim, senchi? Men o'lganman-ku, shundoq ham qaytaman. Lekin meni kemamni ular olib ketdi. Ular bu yoqqa kelyapti shekilli. Aa, creeper portlabdi. Sen portlatdingmi creeperni? Yo'q, Yo'q, tirilsa o'zi shunday ekan. Ha, jinnivoy. Uyni qurish kerak, endi nima qilamiz? Hozir balkim videoni to'xtatishimiz ham mumkin. Voy, kalkalla! Video endi boshlandi-ku. Obunachilaringga sal mehribonroq bo'l. Kalkalla. Qani ketdik unda. Men qasdimni olgani ketyapman. Voy, ehtiyot bo'l, o'lib ketasan. Men ham o'lib ketdim. Oho, ular o'ta ko'p ekan. O'ta ko'p ekan ular. Bu yoqqa kel. Ketma, bizni oroldan yo'qol. Nega kelding? Yaxshilik izlab keldim. Bu yoqqa kel. Qoch u yerdan. Urushasanmi? Ko'tingni qiz. Bu yoqqa kel. Biz ikki kishimiz. Ma. Voydod, kemam o'tirib oldi, o'ldim. Men senga nima dedim? O'lasan dedimmi, o'ldik. Ko'rding? Men aytganimni qilish kerak edi. Yotoqlar qani? Yotoqsiz tirildim. Yoki meni Minecraftim qotyapti. Senga ham shunday bo'ldimi? Menga ham shunday bo'ldi. Jinni voy, yotoq turibdi-ku. Ger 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 ger. Nimalar deyverasan? Qishloqqa. Aniq hamma yerini to'g'rilab chiqish kerak. Ular biz tarafga bostirib kelmoqchi. Qochdik sherik, kemaga o'tir. Men o'zi kemadaman-ku, yana menga kemaga o'tir, kemaga o'tir deysan. O'zing kemaga o'tirasan. Meni olib ket. Ular meni o'ngga urishyapti. Qoch, qochding. O'tirolmayapman. Chiq tezroq. O'tirdim. Ketdik. Qochish kerak bu yerdan. Uyga borib narsalarni olib qochish kerak. Bir kishi tirik qolishi mumkin. U ham bo'lsa sen, youtubersan sen. Meni o'rnimga sen tirik qol. Men ularni chalg'itaman. Hozir uydagi narsalarni olib olay. Ha, tezlash, uyda hech balo yo'q baribir. Nima qilasan narsalarni olib bundan ko'ra tezroq qoch. Sandiqni sindirib narsalarni olish kerak. Tezroq qoch, men uni chalg'itaman. Blok qo'yib qo'ydim. Yaxshi-yu. Endi mayli, verstagni olishim kerak. Menga hali ko'p narsa kerak bo'ladi. Tezroq narsalarni olib. Tezroq narsalarni olib yo'qol bu yerdan. Tezlash. Pechkani ham olib olay hozir. Pechkani nima qilasan? Tezroq ket. Ha, bo'pti. O'zini oldim xolos. Rahmat sherik senga, kattakon. Men seni hali qutqaraman. Ikkinchi qismda men seni qutqaraman. Men seni oldinga borishga ahd qilaman. Ahd qilaman. Qochish kerak tezroq. Qoch, qoch, qoch. Bechora do'stim. O'zini deb meni deb o'zini qurbon qildi. Uni hali ikkinchi qismlarda qutqaramiz. Siz esa like va podpiska bosishni aslo esdan chiqarmang. Nima? Zombi. O, yordam, yaralandim. Qoch do'stim. Ha, men qochyapman. Senchi? Menda xavotir olma. Olma. Ovozi uncha yaxshi eshitilmagan bo'lsa-da, men yo'lni davom etaman. Ikkinchi qismda uni qutqarishga jur'at etaman. Hali bu videoni ikkinchi qismi ham chiqadi. U videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun esa sizlar bu videoga naqd 3-4 ta like yig'ish kerak. Aktiv juda ham past. Hozir u yerga borib uy quraman, nimadirlar qilaman. Men hali o'lganim yo'q. Men hali o'lganim yo'q. Tirikmisan, sherik? Uy qurishim kerak. Hop. Mayli, shuncha blokdan ham kam bo'lsa ham hech bo'lmasa. Ay nay nay na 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 nay. Kichkina bo'lsa ham uy qurgan yaxshi-da. Men seni do'stingni o'rniga qo'shildim. Hali seni o'ldiraman. Bu yoqqa kel, qayerdasan? Kimsan sen? Men do'stingni o'rniga qo'shildim. Sen kimsan? Men o'zimni do'stim yaxshi. Siz ham bu ovozlarni eshitdingizmi? Yoki meni qulog'imga chalindimi? Ay, bu yoqqa kel. Men baribir seni topaman. Meni topa olmaysan. Men chunki bir orolchadaman. Topaman dedimmi, topaman. Agarda bu videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun bu videoga naqd 4 ta 5 ta like yig'ing. Agar 4 ta 5 tadan ham ko'p video chiqsa, akam bilan ham video olishga 10 ta like bo'lsin keyin. Ungacha yo'q. 10 ta likedan keyin ekan, akam aytyapti. Shuning uchun 10 ta like'ni tezroq yig'ish kerak. Boshim og'riyapti. Do'stim bechora, seni qutqaraman, albatta. Hozir borishim kerak. Tezroq, tezroq qayt ichkariga, ichkariga. Kimdir qo'shildi, lekin chiqib ketdi, kiradi, chiqadi. O'lib tiriladi. Do'stimni qutqarishim kerak, lekin hozir menda hech balo yo'q. 2 dona daraxt, deraza, 1 dona toshdan tashqari 2ta versak ham bor ekan. Bularni qo'yib qo'yamizda, daraxtni ekish kerak ham, mayli. Yotoqlarni qo'yamiz. Ikkinchi yotoq, ikkinchi yotoq nimaga qo'yganman? Endi sherigim yo'qki, sandiqqa solamiz. Sherigimdan esdalik bo'lib qoladi. U ovozlardagi nimadir, nima desa bo'ladi, hasharot meni topishi mumkin. Shuning uchun bu uyni qumdan qurish kerak. Lekin menga esa lopatka ham yo'q. Ana u taraflarda daraxt bor edi, hozir chizib ko'rsataman. Nimadir ko'rindi menga shu taraflarda. Mana u taraflarda. Bu bo'lsa men. Chekkaga o'tib turchi. Tezroq bo'lish kerak. Xo'p. Bu narsalarni montaj payti kesib tashlayman. Afsuski, xayrlashish vaqti ham kelib qoldi. Naqd 17 minut gaplashibmiz. Hammaga xayr. Maxcraft kanaliga obuna bo'ling.